Toshkentlik Shohsanam Odilova hozirda O'shdagi Qirg'iz-O'zbek universitetining yuridika fakultetining ikkinchi bosqich talabasi. U ham aksariyat talabalar qatori imkoniyatdan foydalanib, o'qishni o'z yurtiga ko'chirish ilinjida. Ha, O'zbekistonga perevodga o'tib ketmoqchiman, xudo xohlasa. Maqsad nima? Nima uchun perevod qilmoqchisiz? O'zimizni O'zbekistonimizni o'qishda maqsad. Endi hamma o'zini yurtida o'qigani yaxshi-ku baribir. Yo'q, endi tanishamiz, xudo xohlasa. Period qilib o'tib ketmagandan keyin endi xudo xohlasa tanishamiz. Endi soham yuridiki bo'lgani uchun endi borib ko'raymiz. Agar huquqqa yoki tarixga o'tasiz, bizda yuridiki yo'q desa, o'sha nimaga qarab, yo'nalishga qarab o'taveraman. O'zbekiston ta'lim vazirining kutilmaganda chiqargan buyrug'i O'shdagi universitetlardagi o'quv jarayonlariga salbiy ta'sir etgan. O'zbekistonlik talabalar kundalik o'quv darslari kirish o'rniga dekanatdan tezroq hujjatlarini olishi bilan ovora. Bu esa albatta universitet rahbariyati va o'qituvchilarning noroziligiga sabab bo'layapti. Hattoki ba'zi o'zbekistonlik talabalar o'qituvchilarga darsga kirmasligini aytgan. Natijada kichik janjalga ham sabab bo'lganligi aytiladi. Qirg'iziston ta'lim vazirining qaroriga muvofiq, birinchi va so'nggi bosqichlarda bilim olayotgan talabalarga o'qishlarini boshqa oliy o'quv yurtiga ko'chirishga ruxsat berilmaydi. Shuningdek, birinchi bosqichga qabul qilinayotgan talaba shartnoma pulining 50%ini, o'quv yilining ikkinchi yarmida esa qolgan qismini to'lash kerak bo'ladi. Hozirda Qirg'iziston oliy o'quv yurtlarida tahsil olayotgan o'zbekistonlik talabalar o'qish uchun shartnoma pulining to'liq yoki 70%ini to'lashi kerak. Aks holda o'qishlarini O'zbekistonga ko'chira olmasliklari aytilgan. Qirg'iz-O'zbek universiteti rektori Chatqalbay Rayimbayev qo'shni davlat ta'lim vazirining kutilmaganda o'quv yilining yarmida chiqarilgan buyrug'i mazkur o'quv maskanida tahsil olayotgan o'zbekistonlik talabalarni arosatda qoldirish ehtimolidan xavotir bildiradi. Ruxsat yo'q deb yozilibdir. Qaramasdan O'zbekiston Respublikasining Bilim beruv ministerligining chiqargan buyrug'i meni biraz anday oylantdı. Emni üçün bunday bolat degen. Anan birinci kurslarda biz qotorluğa geçey gün geçeyin ruxsat berbey qarmaq keldik. Ekinci gün geçeyin. Antkeni biz atayın Kırgızstandagı Özbekistan Respublikasının ıygarım hukuktu elçiligine qavarlap bul tarayan qanday bolat şu turalı qanchalık dengelde çindigi var degen маселелерди койдук. Биздин тышкы иштер министрлиги менен биргеликте, анан атайын өкүлчүлүк менен биргеликте кечээ атайын консул келип, бир жерде студенттер менен жолугушууну өткөрүштү. Биз алар менен өзүбүз да сүйлөштүк. Мыйзамдуу жактарын карап, алар эгерде ушундай боло турган болсо, сиздердин мыйзамыңыздарды Кыргыз Республикасынын мыйзамын сыйлаган абалда жүргүзүлүш керек деген ойлорун айтты. Бирок студенттер баягы ошондой буйрук келип атса, экзамени жок кабыл алабыз деген чакыруу болгондон кийин ким эле өзүнүн үйүндө туруп окушту каалабасын. Ошого карабастан бизге кайрылган студенттерибиз бар. Бизге уруксат берсеңиздер деп, ал биринчи курс экенине карабастан. Биз кечээ атайын жыйын өткөрдүк берди. Амма сухбатташыбыз Өзбекстан канунларын хам өргөнгөнүн ва бу жараянда муайян хаватырлар туулганын айтады. Qirg'iziston universitetlarida tahsil olayotgan o'zbekistonlik talabalar o'qishni o'z yurtiga ko'chirishlari uchun hozirda o'qiyotgan joyidan transkript, ya'ni birinchi o'quv yilida topshirgan imtihonlar haqida muhrlangan qog'oz, ariza va pasportining nusxasini O'zbekiston oliy o'quv yurtlariga taqdim etishlari kerak bo'ladi. O'zbekiston ta'lim vazirining 6 fevralda chiqargan buyrug'ida qo'shni davlat oliy o'quv yurtlarida tahsil olayotgan o'zbekistonlik talabalarning o'qishlarini o'z yurtiga ko'chirish muddati 15 fevral deb belgilangan edi. 11 fevral kuni esa bu muddat 15 martgacha uzaytirilgan. Talabalar o'qishlarini ko'chirish uchun qo'shimcha imtihon topshirmaydi. Qirg'izistondan O'zbekistonga qaytayotgan talabalar o'z viloyatida sirtqi va kechki bo'limda o'qishlari aytilmoqda. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, Qirg'iziston oliy o'quv yurtlarida 15 mingdan ziyod o'zbekistonlik talaba tahsil oladi. Qirg'iz-O'zbek universitetiga esa bu yil O'zbekistondan 4 mingdan ziyod talaba o'qishga qabul qilingan. O'tgan yili o'qishga qabul qilingan talabalar soni 500 nafardan sal oshgan. Oliy o'quv yurtini tamomlagan O'zbekistonlik talabalar
olgan diplomini o'z yurtida tegishli idoralarda nostrifikatsiyadan o'tkazadi. Qirg'iziston oliy o'quv yurtlarida o'qiyotgan o'zbekistonlik talabalar uchun bir yillik o'quv haqqi o'rtacha 500 dollarni tashkil etadi. Talabalarning aytishicha, O'zbekiston universitetlarida o'quv haqqi 1000 dollardan oshadi. Shohruh Soipov, O'sh.